Buni yoshini bir ko'rsatingchi qani. Mana tishi. Ikki tish. Yangi chiqadi ikki tishga uni. Bizga kelganda qo'zi edi bu. Ha, ha. Assalomu alaykum Muzaffar Uz kanali ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. 2025-yil 11 mart haftani seshanba kuni 2025-yil mana. Xudo xolasa Arashan qo'chqorni pulini ham yengilroq qilib beraman deyishdi. Uzoq o'zlari mana. Ammo qo'chqor haqiqiy uzun o'ta qo'y soliq qo'yib o'sha bola oladigan zot yo'nalishiga ekan bu. Haqiqiy Arashanni ham o'ta zo'ridan ekan mana. Uzunligini qarang. Sal ariq tortich. Aqa aqa. Haqiqiy вообще zo'r variantdan ekan. Sog'liq ham katta 1 metrdan oshiq bo'lsa kerak bo'ylar, ha? Yo 1 metrmi? Uzunligi 1 metrdan oshiq. 1 metrdan oshiq. Bo'ylari-chi? O'lchamaganmisiz? Yo'q, o'lchanmagan bo'yi. Haqiqiy zo'rdan ekan. Yaxshi dumbalarni ko'rsataylik. Sal aqa tortingchi. So. Haqiqiy dumbasi ham mana чёткий разрез lari ham tekis ekan, hech qayerda Garbonos ham zo'r. nuqsoni yo'q. Garbonoz deysizmi, quloq deysizmi? Quloqlari ham o'ta dahshat. Kalla ham oqarib ketdi. Kalla ham o'sha oq yuzlidan ekan mana. O'ta zo'r variantlar ekan. Oyoq qo'li baquvvat qo'chqor. Xo'p, yangi mehmonlarga iltimos qilamiz. Obuna bo'lmanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa like, подписка bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan-da go'zali chiqadi yana. Muzaffar, buni aniqmaylik, buni necha puldan qilib berasiz? Bir yerga shuni aniqladi. Buni Ammo bari доставка sini qilib berasiz bu yerga. Доставка si ichida. Доставка ni ichida qilib berasiz. 1200 dollar bo'lsa ketaveradi. 1200 dollar. Доставка bor, ha. Kami qancha kami? Endi buni haliginda aytish kerak yo'q-da, buni bo'ladigan narx aytsangiz, unga Bo'ladigan narx qiziqqanlar hozir buni. Jabarjon, buni o'zim ko'rinchi o'zimiz qo'ydi. Qo'y, yo'q, xudo xolasa maqtovga arziydi, xudo Yurishlarni xolasa. ko'rib Aybi, qo'ydi. aybi yo'q, xudo xolasa qo'ydi. Hamma yo'q, чёткий narsa ekan. Hozir qo'yib yuborasiz. Haqiqiy katta, gigant Suyak narsa katta ekan. qo'y. Kecha junini oldik. Necha pul qilib berasiz? Bo'ladigan narxini ayting. Shu 1200 dollar yaxshi narx. Yo'q, bo'ladiganini ayting. Bor buni deb sotmaymiz, lekin toza arashan qo'y. Unga baland, Musafa to'g'risi. 100 dollar o'tib beramiz. Yo'q, yo'q, bo'ladiganini ayting. 100 dollar o'tib beramiz. 1100 dollarga ketaveradi. Yo'q, bo'ladiganini qancha? Orsini aytib qo'ying uni. 1000 dollarga beramiz. 1000 dollarga. Ha. Kami yo'q. Yo'q, bo'ladigan narxi 1000 dollar. Kim mana zotiga oluvchilar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, behijolat telefon qilishaversin. Sog'lom, o'zimni qo'limda 3-4 oydan turibdi qo'y. Behijolat yeb ichishi zo'r. Bo'ldi, telefon nomerni ayting. Qolgan ma'lumotni, короче, Ha. sizdan olishadi. Telefon qilishaversin. Telefon qilishaveradi. Qolgan ma'lumotni sizdan olishadi, ha? 93 lik aytayim nomerimni. 93lik ayting. 263 263 74 74. 74 74, ha? Ha. Xudo xolasa aroq qo'chqorasizlar. Bag'da shu yaxshi liniyali qo'chqorlar keladi o'zi baqa. Sal tortingchi aroqqa. Xudo xolasa hamma yo'g'ini ko'rsatib qo'yish kerak. Ya'ni yaxshilab Biz metrimiz yo'q, o'lchab bergan. Metr bo'lganda haqiqiy metrli o'lchaydigan, metrli qo'chqor ekan. Endi ko'rgan Sal odam tortingchi. biladi. Siradi o'zi. Asli buni metrga o'lchaydigan emas u. O'lchaydigan u metralik emas. Aqa tortingchi. Baqa tortaymi? Ha, ashaqa tortingchi qani. Dumbalarni чёткий qilib o'xshataylik. Qo'chqor haqiqiy 1 metr desa ham bo'ladi-da. Xotirjam. Zarradan ot qilib minsa ham bo'laveradigan ekan. Haqiqiy zo'r. Yechib yuboring Musoxon. Buni yurishini ko'rasizmi bir? Yechib yuboring, ko'raylik. O'ta go'zal yuradi.